Assalomu alaykum. Psixologiya darsimizga xush kelibsiz. Mavzu sezgi. Sezgi haqida umumiy tushuncha, sezginin nerv fiziologik mexanizmlari, sezginin turlari, sezginin xususiyatlari haqida bugungi darsimizda so'z yuritamiz. Mavzumuz sezgi ekan, sezgi haqida chuqurroq ma'lumotlarni egallash uchun aynan uning tushunchalari qanday ekanligini ko'rib chiqamiz. Demak, odamning tegishli sezgi organlariga moddiy olamdagi narsa va hodisalar ta'sir ko'rsatgan paytida ulardagi ayrim xossalarning aks etishidan iborat bo'lgan eng sodda psixik jarayon sezgi deb ataladi. Misol uchun, qarshimizda turgan stol bilan ish ko'rar ekanmiz, ko'rish yordamida biz uning rangini, shaklini, katta kichikligini aniqlaymiz. Tuyish orqali uning qattiqligini, silliqligini bilamiz. Qo'lda siljitib ko'rish bilan uning og'irligiga ishonch hosil qilamiz va hokazo. Bularning barchasi moddiy buyumning alohida sifatlari bo'lib, ular haqidagi ma'lumotlarni bizga sezgilar beradi. Sezgi bilish jarayonlari jumlasiga kiradi, chunki sezgi tufayli odamlar olamni biladi. Boshqa psixik jarayonlar, misol uchun idrok, xotira, tafakkur, xayol uchun kerakli ma'lumotlar sezgilar orqali olinadi. Sezgilar hamisha bizning sezgi organlarimizga, misol uchun ko'zimizga, quloğimizga, teri ustiga va boshqa organlarga tashqi qo'zg'atuvchilar ta'sir ko'rsatishi tufayli vujudga keladi. Yorug'lik nuri ko'zning to'r pardasiga tushishi bilan u yerni qo'zg'atadi. Bu qo'zg'alish nerv tolalari orqali miya katta yarimsharlar po'stlog'igacha yetib kelgach, odamda ko'rish sezgisi hosil bo'ladi. Bu sezgi haqida tushuncha edi. Endi mana shu sezgi qanday mexanizm bilan ishlaydi? Buning uchun sezginin nerv fiziologik mexanizmlarini ko'rib o'tamiz. Pavlovning aytishicha, katta yarim sharlar qo'zg'atuvchilarning analiz qilish organida shu sababli Pavlov sezgilarning paydo bo'lishini ta'minlovchi barcha fiziologik apparatlarni analizator deb ataydi. Analizator 3 qismdan iborat. Birinchi qismi tashqi ta'sirni qabul qiluvchi reseptor, bu ko'zning retina yoki retchatka deb ataluvchi nerv hujayralari yorug'likni qabul qiladi va ko'rish reseptori hisoblanadi. Bir so'z bilan aytganda, bu yerda ko'rish reseptorida tushuntirib berildi. Umuman barcha sezgilarning periferik qismi, ya'ni chetka qismi, periferik degani bu chetka qism. Chetka qismida reseptorlar joylashgan bo'ladi va mana shu reseptorlar tashqi qo'zg'atuvchilarni tashqi bo'ladimi, ichki bo'ladimi yoki proprioreseptorlardagi bo'ladimi? Umuman olganda qo'zg'atuvchilardan kelgan qo'zg'alishlarni qabul qiladigan qism bu reseptorlar hisoblanadi. Demak, analizatorlarning chetka qismi bu reseptor qismi, ya'ni axborotlarni qabul qilish qismi. Ikkinchi qism o'tkazuvchi nerv yo'llari. Bu afferent, ya'ni markazga intiluvchi va efferent, markazdan qochuvchi reseptorlardan iborat. Bu reseptorlarda vujudga kelgan qo'zg'alish shu nerv yo'llari orqali miyaga yetkazib beriladi. Va miyadagi axborot reseptorga uzatiladigan afferent va efferent yo'llardan iborat. Bu ikkinchi qism. Uchinchi qismga kelamiz. Miya katta yarim sharlar po'stlog'idagi maxsus hujayralar. Masalan, miya po'stlog'ining ko'rish markazi deb ataluvchi qismidagi hujayralar ko'rish uchun maxsuslashgan nerv hujayralardir. Agar analizatorlarning bir qismi zararlansa, sezgi hujayra kelmasligi mumkin. Bunda ko'z soqqasi tagidagi retina yemirilsa yoki miyaga boruvchi ko'z nervi zararlansa,
odam ko'rish qobiliyatini yo'qotadi. Bir so'z bilan aytganda, uchinchi qism bu qovoq qismi, ya'ni markaziy nerv tizimidagi har bir o'sha analizatorlarning o'zining uchastka qismi hisoblanadi. Bu yerda axborotlar tahlil qilinadi. Reseptorlardan kelgan axborotlar tahlil qilinadi. Misol uchun barcha sezgilar birdaniga hosil bo'lmaydi. Bu yerda uning latent davri bo'ladi va barcha sezgilarning latent davri turlicha bo'ladi. Qo'zg'atuvchida qo'zg'alish hosil bo'ldi. Misol keltiraman. Pianinoda musiqa chalindi, bu qo'zg'atuvchi. Endi uni qabul qiluvchi quloqdagi o'sha sezgi analizatorlarning uchki qismi reseptorlarda qabul qilish qo'zg'aluvchi. Ya'ni musiqadan qo'zg'alishni qabul qildi. Bu qo'zg'aluvchi qo'zg'aldi. Unda, ya'ni ikkinchi qism nervlar orqali aferent va eferent nervlar orqali bilasiz, borish va qaytish yo'llari hisoblanadi. Bunda aferent nerv orqali qo'zg'alish markaziga yetildi. Mana bu qo'zg'aluvchi qo'zg'alishda hosil bo'lib, markazga yetib, markazga borguncha davr bu latent davr deyiladi. Ya'ni yashirin davr. Hali sezgi hosil bo'lmadi. Bunda fiziologik jarayon kechyapti. Markazda bu narsa analiz sintez qilinadi va efferent nerv orqali qayta ta'sir boradi. Mana bu markazda analiz qilingan jarayondan boshlab psixologik holat, ya'ni sezgi hosil bo'ladi. Bu nervning o'sha nervning nimada sezgilarning nerv fiziologik mexanizmlari hisoblanadi. Mana rasmda ko'rib turganingizdek, burunning markazi, o'sha harakatning markazi, ko'ruv markazi va yit bilish, tam bilish markazlari bor. Barcha sezgilarimizning, tanamizdagi barcha sezgi turlarining bosh miya katta yarim sharlarida o'zining markazlari, o'zining uchastkalari bor va mana shu o'zining o'ziga xos bo'lgan markazlarda analiz sintez qilib, sezgilar tahlil qilinadi. Mana shu yerda sezish hosil bo'ladi. Mana misol bilan ko'ruv sezgisining nerv fiziologik mexanizmlarini yanada yaqinroq misol qiladigan bo'lsak, bir raqamida ko'rsatilgan rasm bu reseptorlar, ya'ni analizatorning chakka qismi, ikkinchi raqam bu aferent va efferent yo'llar hisoblanadi, analizatorning ikkinchi qismi, uchinchi raqam bilan ko'rsatilgan bu qobiq hisoblanadi. Boya aytib o'tganimizdek, bu yerda sezgilar analiz sintez qilinadi va shu yerda sezgi hosil bo'ladi. Analizatorning yaqqolroq ko'rinishi mana shu ko'rish analizatorida ko'rsatib berilgan va bu barcha sezgilarda mana shu analizatorlar bor hisoblanadi. Mana eshitishni ham, hid bilishni ham, tam bilishni ham, teri taktil sezgilarini ham va kinestetik sezgilar bo'ladimi yoki ichki sezgilar bo'ladimi, barchasini analizator qismlari bo'ladi. Hammasida ham mana shu uch qismdan iborat bo'ladi. Sezgining turlariga to'xtalamiz. Avvalambor sezgini birinchi bo'lib Sherrington degan olim klassifikatsiyalagan bo'ladi. Bunda klassifikatsiyalashda sezgilarning joylashgan o'rni, ya'ni o'sha sezuvchi reseptorlarning joylashgan o'rniga qarab klassifikatsiya qilinadi. Bu klassifikatsiya ekstrareseptiv sezgilar, intrareseptiv sezgilar va proprioreseptiv sezgilarga bo'linadi. Ekstrareseptiv sezgilar bu tashqi sezgilar hisoblanadi. Odamda foyda bo'luvchi sezgilarni o'sha tashqisi ekstrareseptorlar tashkil qiladi. Ekstrareseptorlar orqali vujudga keluvchi sezgilar kiradi. Bunda ko'rish, eshitish, teri tuyish, hid bilish va ta'm maza sezgilari ana shu analizatorlarning ishi bilan bog'liq. Ikkinchi guruh reseptorlarga ichki organlarda joylashgan intrareseptor va ichki qo'zg'atuvchilar ta'siri uchun qulay bo'lgan sezgilar kiradi. Bularga misol uchun uyquni sezamiz, chanqashni, ochqishni, to'yish, ko'ngil aynish kabi axborotlar o'sha
reseptor, ya'ni ichki reseptorlar orqali aferent va eferent nervlar xizmati orqali bu markazga yetib, ya'ni xabarlar o'sha joyga qaytib amalga oshadi. 3-chi guruhdagi harakat analizatorlari va muvozanat sezgilari va bu proprioreseptorlar kiradi. Proprioreseptorlar bu tebranish statik harakat va mushakka bo'g'inidagi harakatlarni sezuvchi reseptorlar hisoblanadi. Endi ekstraresept sezgilarga batafsilroq to'xtalamiz. Ko'rish sezgilari narsalarga urilishi tufayli qaytarilgan yorug'lik, ya'ni elektromagnit to'lqinlarining ta'siri natijasida vujudga keladi. Yorug'lik to'lqinlari ko'z qarachig'i orqali o'tib, ko'rish reseptori deb ataluvchi ko'z to'r pardasiga, ya'ni retinaga ta'sir etadi. Odam ko'rish sezgilari orqali narsalarning rangi, shakli, fazoviy holati kabilar haqida xabar oladi. Inson hayoti va faoliyatida eshitish sezgilari katta o'rin tutadi. Ba'zi jihatlarda ko'ra u ko'rish sezgilaridan ham muhimroqdir. Eshitmaslik bola nutqi va fikrlash faoliyatining rivojlanishiga jiddiy g'ov hisoblanadi. Bizning eshitish apparatimiz tovushlarning sekundiga 16-20 ming martagacha tebranishdagi xillarni sezadi. Ya'ni 16 gersdan 20 ming gersgacha bo'lgan ovozlarni eshita olamiz. Undan pastini ham eshita olmaymiz, ya'ni ilg'amaymiz. 20 ming gersdan ham balandini ham eshita olmaymiz, chunki quloq tom bitib qoladi. Reseptorlar umuman faoliyati ishdan chiqadi. Biz eshitadigan tovushlarni ikki guruhga ajratish mumkin, ya'ni musiqa tovushlari va shovqinlar. Ya'ni bunda qarsillash, gumburlash, taqirlash, shtirlash kabi ovozlar. Keyingi sezgimiz bu teri sezgilari, harakatlarning mexanik va issiqlik xossalarini terining sirt qismiga ta'sir qilish natijasida paydo bo'ladi. Teri sezgisi og'riq va harorat sezgilariga bo'linadi. Og'riq sezgisi juda xilma-xil qo'zg'atish qo'zg'atishlar tomonidan ular organizmning tirik to'qimalarini buza boshlashi bilanoq paydo bo'la boshlaydi. Harorat sezgilari issiq va sovuqni sezishdan iborat. Qo'l yoki tananing boshqa qismi bilan predmetni paypaslash, harakat qilish orqali odamda tuyish sezgilari vujudga keladi. Taktil sezgilar reseptorlari ham terining yuza qatlamida joylashgan nerv uchlaridir. Ular qo'l barmoqlarining uchida va tilda eng zich joylashgan bo'ladi. Taktil sezgilarda biron narsaning tekkanini, bosimini va tebrashini sezish kiradi. Yana ekstraretseptor sezgilarining turidan bittasi hid bilish sezgilari haqida so'z boramiz. So'z yuritamiz. Bu hid bilish sezgilari bizga xushbo'y hidlardan huzurlanish, shuningdek salomatlik uchun zararli narsalardan saqlanish imkonini beradi. Hidli moddalarning zarrachalari hayot havoga tarqalib, purun kavagiga hid bilish hujayralari joylashgan shilliq pardalarga kelib uriladi va hid bilish sezgisini hosil qiladi. Og'zimizga olingan moddalarning zarrachalari ta'm bilish sezgilarining qo'zg'atuvchilari hisoblanadi va ular til, tomoq, tanglay, kichik til yuzasida joylashgan nerv uchlariga, ya'ni ta'm bilish kurtaklariga ta'sir ko'rsatadi. Ta'm maza sezgilari 4 xil: shirin, nordon, sho'r va achchiqni sezish natijasida to'liq sodir bo'lishida hid bilish sezgilarining ahamiyati kattadir. Agar odamning dimog'i hidni sezmasa, yegan ovqatining mazasini bila olmaydi. Ikkinchi sezgi turi bu interoreseptor sezgilar. Interoreseptor sezgilarni yanada to'liqroq yoritadigan bo'lsak, organik sezgilar qorin ochiq,
ochqishi, chanqashi, ichki organlardagi og'riqlar natijasida hosil bo'ladi. Odatda tanamiz sog'lom, qornimiz to'q va hech narsa bizni bezovta qilmagan paytlarda bizda og'riq sezgilari deyarli paydo bo'lmaydi. Keyingi sezgi klassifikatsiya bo'yicha, ya'ni reseptorlarning joylashuv o'rniga ko'ra turi bo'yicha keyingi sezgimiz proprioreseptor sezgilar. Bu harakat yoki kinestetik sezgilar bizga o'zimiz qilgan harakat haqida xabar beradi. Har bir odam hatto ko'zlarini yumib olgan bo'lsa ham, o'z qo'li, oyog'i, tanasi qismlari qanday holatdagini sezib turadi. Harakat sezgilarining reseptorlari paylarda, bo'g'inlarda va asosan muskullarda joylashgan. Shu sababdan ularni ba'zan muskul sezgilar deb ham yuritiladi. Muvozanat sezgilari boshimizning, gavdamizning harakati hamda fazodagi holat haqida darak beradi. Muvozanat sezgilarining reseptorlari ichki quloqqa joylashgan. Bu vestibulyar apparat deyiladi. Bu organlarning normal holati izdan chiqqan paytda odam o'zini noxush sezadi. Masalan, bosh aylanadi yoki dengiz kasalligiga uchraydi. Vibratsiya sezgilari boshqa sezgilar orasida alohida o'rin egallaydi. Bu sezgilar narsalarning tebranish haqida xabar beradi. Buyumlarning va havoning tebranishi vibratsiya sezgilarining qo'zg'atuvchilaridir. Tananing butun ustki yuzasi qo'zg'atuvchilarning ta'sirini qabul qilib oladi. Endi sezgi chegaralari va sezgirlik ham bo'lib, bu haqida qisqacha tushuncha berib o'taman. Sezgilarning kuchi turli darajada bo'lishi mumkin. Mana shu bizga qabul qiladigan sezgilarning turi o'sha kuchli darajada bo'lishi mumkin ekan. Sezgilarning kuchi avvalo qo'zg'atuvchining kuchiga bog'liq. Qo'zg'alish qanchalik kuchli bo'lsa, hosil bo'ladigan sezgi ham shunchalik kuchli bo'ladi. Har qanday ta'sirdan ham sezgi hosil bo'lavermaydi. Qo'zg'atuvchi hech qanday sezgi hosil bo'lmaydigan darajada sust ta'sir etishi mumkin. Masalan, 1 gram qandni 1 stakan suvga eritib ichilsa, shirinlik sezilmaydi. Vaholanki unga qand tashalganida. Dastlabki bilinar-bilinmas sezgining paydo bo'lishi uchun qo'zg'atuvchi muayyan kuchga ega bo'lishi zarur. Qo'zg'alishning salgina sezila boshlagan darajasi sezgining pastki yoki absolyut chegarasi deyiladi. Sezgilarni hosil qiladigan qo'zg'alish kuchi ortishi va kamayishi mumkin. Agar uyda bitta lampochka yonib turgan bo'lsa, muayyan darajada yorug'lik sezamiz. Agar yana bitta lampochka yoqib qo'yilsa, yorug'lik sezgisi kuchayadi, to'g'rimi? Agar 1 stakan choyga 6 gram qand qo'shsak, shirin mazasi sezamiz. Unga yana 2 gram qand qo'shsak, farqni kimdir sezadi, kimdir sezmaydi. Demak, sezgini tuyish bu insonning o'ziga ham bog'liq bo'lar ekan. Qo'zg'atuvchilar o'rtasidagi sezilar sezilmas farqni sezish farq qilish chegarasi deyiladi. Qo'zg'alish kuchining og'riq tomon yoqimsiz darajada o'zgarishi sezgining yuqori chegarasi deyiladi. Masalan, kuchli tovush quloqni boshni og'ritadi. Kuchli yorug'lik ko'zni qamashtirib, ko'rish o'tkirligini pasaytiradi. Sezgi chegaralarining darajasi sezgirlikning darajasini belgilab beradi. Bu sezgirlik sezgi chegaralarining darajasiga teskari nisbatda bo'ladi. Sezgi chegarasining darajasi qancha yuqori bo'lsa, sezgirlik shunchalik past bo'ladi va aksincha, sezgi chegarasining darajasi qanchalik past bo'lsa, sezgirlik shuncha kuchli bo'ladi. Mana shu
qo'zg'atuvchining qo'zg'aluvchiga ta'siri bu uning o'sib borish jihatidan ham o'rganishlar bo'lgan. Bu sezgining jadalligi deyiladi. Ya'ni bu qancha payt davom etishi bilan yoki uning ko'tarilishi bilan farq qiladi. Buni birinchi marta Weber o'rgangan bo'ladi, keyinchalik Fechner o'rganadi. Shuning uchun bu sezgining jadalligi Weber-Fechner qonuni deb nomlanadi. Bu qonunga ko'ra qo'zg'atuvchining o'sish jihati geometrik progressiyaga ko'rinishida bo'lsa, qo'zg'aluvchining o'sishi esa arifmetik progress darajasida o'sishni ko'rsatib beradi. Biz sezgi turlari haqida umumiy tushunchaga ega bo'ldik. Navbatdagi narsa o'rganishimiz kerak bo'lgan ma'lumot sezgining xususiyatlari hisoblanadi. Sezgining xususiyatlariga to'xtaladigan bo'lsak, har bir odam o'zining sezgi xususiyatlari, sezgirlik darajasi bilan bir-biridan farq qiladi. Quyidagi sezgi xususiyatlari farqlanadi. Ya'ni bular adaptatsiya, sensibilizatsiya, sineesteziya, kompensatsiya. Endi bularning har biriga alohida to'xtalib o'tamiz. Bunda adaptatsiya lotincha adapto, moslashmoq, sezgi a'zolarining muhit o'zgarishiga moslashuvidir. Adaptatsiya 3 xil bo'ladi. Ya'ni bunda birinchisi qo'zg'atuvchining davomli ta'siri jarayonida sezgirlikning to'la yo'qolishi. Masalan, teriga biron narsa doimiy tegib tursa, bora bora u narsa sezilmay qoladi. Ikkinchisi, kuchli qo'zg'atuvchining ta'sirida ham sezgilar zaiflashishi mumkin. Masalan, qorong'iroq xonadan juda yorug' joyga kirib qolsak, kuchli yorug'likdan kör bo'lib atrofdagi narsalarni ajrata olmaymiz. Birozdan so'ng analizatorlarning sezgirligi keskin pasayadi va biz ko'ra boshlaymiz. Bu ikki adaptatsiya turli psixologiyada negatif adaptatsiya deyiladi, chunki ularda sezgirlik keskin pasayadi. Uchinchi turi sezgirlikning kuchsiz qo'zg'atuvchi ta'siri ostida kamayib borishi. Masalan, qorong'ulik adaptatsiyasida ko'rish sezgirligi ortadi. Sokinlikka nisbatan adaptatsiya eshitish adaptatsiyasi zamirida yuzaga keladi. Bu adaptatsiyaning ijobiy tarafi deyiladi ko'pgina ma'lumotlarda. Yana analizatorlarning o'zaro munosabati va mashq qilish natijasida sezuvchanlikning ortishi sensibilizatsiya deb ataluvchi o'sha xususiyat kelib chiqadi. Qo'zg'alish jarayonining tarqalishi natijasida boshqa analizatorlarning sezuvchanligi ortadi. Sensibilizatsiyaga mashq qilish natijasida erishish mumkin. Masalan, musiqa bilan shug'ullanadigan bolalarda past baland ohanglarni eshitish qobiliyati rivojlanadi. To'qimachilik sanoatining ayrim ishchilari qora rangning 60 ga yaqin turini ajratadilar. Tajribali lotsman, ya'ni kuzatuvchilar olis masofadagi narsalarni ham yaxshi ko'ra oladi. Yana bir misol qilishimiz mumkinki, oshpazlar ya'ni ko'p ovqat pishirganliklari va ularning ta'mini tatib ko'rganliklari uchun ko'pgina boshqa insonlarga qaraganda ta'mlarni juda yaxshi ajrata oladi. Bu sensibilizatsiyaga misol bo'la oladi. Yana bir xususiyat, sinesteziya degan xususiyat bor. Sinesteziya nima? Sinesteziya bir analizatorning qo'zg'alishi ta'siri ostida boshqa analizatorlarga xos sezgining paydo bo'lishidir. Ayrim kompozitsiyotlar, ya'ni o'sha kompozitorlar Rimskiy, Korsakov va Skryabin kabi o'sha kompozitorlarda rangli eshitish qobiliyati bo'lgan. Kuchli quloqni kar qilgudek tovush ko'rish sezgirligini kamaytiradi. Ohangdor tovushlar esa oshiradi.
badanning birdaniga sovutilishi va qizirilishi ko'rishni xiralashtiradi. Yana bir xususiyatga to'xtalib o'tamiz. Bir sezgi o'rnini ikkinchi sezgi analizatori egallashi kompensatsiya deyiladi. Masalan, ko'zi ojizlarda eshitish, hid bilish va tuyish sezgilari kuchli bo'ladi. Xonaga kirgan kishining qadam tovushidan kimligini aytib berishadi. Maxsus bo'rtiq yozuvli kitob o'qiydilar. Hamkar, ham ko'zi ojiz odamlarda hid bilish va vibratsiya sezgilarining ahamiyati katta. Ayrim karlar royalda chalingan musiqani tinglaydilar. Bunda ular royalda o'sha royalga orqa o'girib o'tiradilar yoki royal qopqog'i ustiga qo'llarini qo'yib oladilar. Bu holat ularga tebrashni yaxshiroq idrok etishga yordam beradi. Bolalarda sezgilarni yaxshiroq rivojlanishining shart-sharoitlarini yaratish uchun pedagog avvalo turli yosh davrlarida analizatorlar rivojlanishida sodir bo'luvchi qonuniy o'zgarishlarni yaxshi bilishi hamda hisobga olishi, ikkinchidan analizatorlarning normal ishlashini ta'minlovchi tegishli shart-sharoitlardan xabardor bo'lishi, bu shart-sharoitlarni hisobga olishi va sharoit yaratishi, uchinchidan esa har qaysi sezgini rivojlanishiga imkon beruvchi mashqlarni bilishi. Binobarin, bunday mashqlarni uyushtira olishi zarur. Maxsus treninglardan foydalanish, ularni yakka va guruhiy tarzda o'tkazish ham yaxshi natija beradi. Pedagog albatta sezgi organlarini avaylash haqida tushuncha berishi zarur. Ayniqsa hozirgi kunlarda bolalarning kompyuter o'yinlariga berilib ketishi, ko'rish sezgisiga, uyali telefonlari esa eshitish sezgisi salbiy ta'sir qilayotganini bilishlari zarur. Sezgi haqida umumiy tushunchalarimiz shu. Biz bugun sezgining xususiyatlari, sezgining turlari, sezgining nerv fiziologik mexanizmlari haqida ma'lumotlarga ega bo'ldik. E'tiboringiz uchun rahmat.